Assalomu alaykum hammaga, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli bizani подписчик lar. Bugun 19 oktyabr, haftaning yakshanba kuni Xorazm avtomobil bozorindamiz. Hozir sizlarga bir qator mashinalar narx-navolarini e'tiborlaringizga havola etamiz. Shunda bir kichkina bir e'lonni aytib o'tsak edim. Sizlar mashinalaringizda chiroyli avtoreklama qilsangizlar, bemalol bizlarga murojaat etasizlar. 555 999 111 001, hammasi standart 777 gam 7 million so'mdan chiqarib beramiz, do'stlar. O'zlaringizni mashina, o'zlaringizni oda, bemalol baho berasizlar. Nomerlarni aytib o'taman: 99 506 88 87. Man o'zim administrator, kanalning egasi o'zimman, o'zimni nomerim. Hop, kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Shu qatordan boshimiz hozir bir qator mashinalarni ko'rsatib, netib, qaysi ma'qul bo'ladigan bo'lsa, sizlarga bemalol telefon urib, egalari bilan bog'lanib, gaplashsangiz bo'ladi. Endi sal narsa turibmiz, sovuq ob-havo hali, hozir salgina bir quyosh chiqib, endi qizdiryapti. Sizlarga hozir ko'rsatib beramiz. 2025 Midnight Cobalt. Bu qora свет, orqa jiqaki свет. Ya, imini aytavering. Shunda bu qara, benzinda, shu справка, nomerlari yo'q. Yo'q. Qachon chiqqan? Nacharliklar. Mana shu справка si. 35 kilometr zavoddan chiqib sho'ragan mashina Midnight Cobalt, avtomat коробка bo'ladi. Nomer so'mir hech narsasi yo'q. O'zlaringiz nomer olasizlar, o'zlaringiz metan qo'yasizlar, taxlayverasizlar. Bahosini ayting, usta. Bahasi 160 million. 160 million. Shuni ichida nomerni ham o'zlari oladi, nomer hech narsa olib bermaysiz. Yo'q, men ishim yo'q, расход i bor. Endi ayting bitadigan joyini. 160 dedik. O'zini pulicha 156 million bu. Oriyamda Yo, hech endi narsa qolib turgan. Sal bir ikki so'm qaytib natib berasizmi Eshik deganda. yarashib beramiz, uraversinlar. Ayting nomeringiz. 93lik 747 85 55. Договор barter? Yo'q. Ikkilamchi? Bor. Ikkilamchi chiqadi. 30 million so'm bilan ikkilamchi chiqadi, do'stlar. Telefon bemalol so'rayverasizlar. 2025 Style Cobalt, счёт справка, benzinda. Necha kilometr? 600 kilometr yurgan. Hech narsa qo'ymadingiz, axay? Родной balon, родной diskalari o'zini, avtomat коробка, 691 kilometr. Nomer so'mir hech narsasi yo'q, olinmagan. O'zlaringiz olasizlar, o'zlaringiz qo'yasizlar. Necha so'm deysiz buni? 160 ang? So'rayveradilar. Bitadi uni, takiz necha so'm berasiz? 55 bo'lsa beramiz. 55 ang. Mana zo'r baho bo'lsin. Nomeringizni aytib bering. 91'dan 426 1144. Договор barter? Yo'q. Ikkilamchini. To'lg'an naqd pul. Yetmagandan bir oy yarim oy turib bera olasizmi? Beramiz. Ana, telefon berasizlar. Yaxshi, rahmat. Gentra 2020 ikkinchi yil, 2022, 48 ming пробег, metan gazlari bor. Motor ochilgan, ochilmaganmi? Motor ochilmagan, qayerda? Klapan slapan tuzilmagan. Краска nchi? Четкий. Родной mi? Javobmi? Ustasini aka tekshirtirib olaveradi. Chamsani ikkisi 15dan. Xo'p. Polik чехол larimiz bor ekan, monitorlarimiz bor, mexanik коробка. Краска lari yo'q ekan, краска lari родной. Tekshirtirib olaverasizlar ekan. Mana. Necha so'm aytasiz buni? 140 kelishamiz. 140 million. Так. Taki necha so'm bitadi? Shitir bo'lsa ustunda. Shitir bo'lsami? Shitir bo'lsami? Shitir bo'lsa 35. Ayting nomer. Nomer 87'dan 189 50 01. Договор barter? Ya unday narsa yo'q. Bizga pul kerak uka. To'lqa naqd. Ha. Yetmagandan bir oy yarim oy durib ham berolmaysiz. Yo'q, unday narsa yo'q. Vallahi. Pul kerak, срочный pul kerak. Mana telefon orasida. Ketdi. Midnight. Bu. Ичинде болобу? Цвети? Карамы? Xo'p, qora. Ochib berasizlarmi kapotni? 4 kunlik mashina ekan. Benzin axı. Benzinda. Ana motorlari. Shot spravka 2025 Midnight qora. Ishlari to'shalmagan 14 kilometr. 14 kilometr qarang do'stlar, без пробег. Masla. Necha so'm? 165 kelishib beramiz. 165 million. Nomer. Nomer. Telefon nomeri aytavering. 93lik 289 62 65. Договор barter? Naqd. Tamam. 2024 Cobalt Style avtomat korobka, metanga zarba. O'zining diska balonlari. Hop, polik chexollarimiz bor ekan, a? Yurganlari 24.500. 24.500. Yılam 24, kraska родной, metanga zarba. Hamma o'zi bor. Necha so'm? 164 ming kelishadi. 160 ang. Takiz shtir necha so'm bitadi? Endi shu yerda gaplashamiz. Ya endi aytsangiz shunga qarab telefon oladi. 1-2 so'm olib qolamiz. 55 lira bo'ladimi? Shu ozini o'tadi. 56 57. Ha, Nomeringizni ayting. 99 506 52 63. Договор barter? Yo'q, naqd. Только naqdan. Yetmaganda bir oy yarim oy bera olmaysiz. Yaxshi naqd, ya. Bo'ldi, tamom. Kraska родной ekan, 155 bo'lsa beradi. Telefon urasizlar bemalol, gaplashaverasizlar ana. Bu yoqda metallari. Yaxshi, ochib o'tirmadi. Telefon nomerlarini aytdik. Navbatdagi Midnight 2025. 8000 yurgan dedingiz, a? 8000 probeg, metan gaz zarba, motor hali kulish demagan. Kraska родной. Kraska родной, родной diska покрышкalarimda turibdi mashina. 8100 kilometr. Avtomat korobka. Yo'q, shart emas, toza mashina-ku. Javob axang kraskalarni ustasini kelib tekshirtirib olaveradi. Probeglardan javob. Necha so'm? 168 kelishamiz. 168 million. Kelishtirib berasiz. Telefon olaman. Takiz necha so'm bitadi? 60. 5. 65. 65 ang nomeringizni ayting. 88lik Aha. 516 97 97. Договор barter? Yo'q, naqd pul. Ikkilamchi? Yo'q. Только naqd. Bizim oldimda ben onun nesasini bilmayman. Bo'ldi. Naqd pul. Egasizsiz. Tamom. Ana telefon orasida bemalol. Egaladan Midnight Cobalt. 2024 Cobalt Style avtomat. Yurganlari 11.000 probeg. Поколение metan. Motor ochilmadi hali. Açılmam paket. Kraska Родной tekshirtirib olaveradi. Родной покрышка, родной balon. Salon holatlari evakor polik tashalgan ekan, chexollari yo'q ekan. 11.700 probeg. Avtomat korobka. Kraska yo'q, mashina родной ekan. Necha so'm deysiz buni, a? 160 kerakmiz, 60 da beramiz 160. Gang bu yoqda gaplashali. 162 deb tursiz, 60 ga berasiz. Avo. Takiz shtir ustida necha so'm? Bitadi o'n yeri. 159 bitadi. 55, Ya 55'e doğru gelmedi. 57. Ya 57 emas, 3 159. Bundan qaytmaysiz. Ya bundan qaytib bo'lmaydi. O'zi 165 olingan bu. Ay 24 axı yil, shu hisob oling. Nomeringizni ayting. 93lik 375 05 45. Договор barter? Naqd. Polka naqd. Ha. Yetmaganda bir oy yarim oy turib bera olmaysiz. Ya berasizmi? Muonat bo'lmaydi. Shu Ikkilamchinchik. Ikkilamchi Bo'lmaydi. bo'ladi. Bo'ldi. Naqd pul 159 million 2024 11 ming yurgan. Mana. Bu ham boshda birinchi qator, bu ham ikkinchi qatorni tushirdik. Navbatdagi keyingi qatorga o'tamiz. Har videomiz 10 minut, 12 minutdan bo'ladi. Kanalga kirib bemalol ko'raverasizlar. Davomini qo'yamiz. Kanalda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib, подписка bosib bizani kuzatib boraveringlar, do'stlar. Instagram ссылка larimizni videomizni tagida qo'yamiz. Ana, rahmat hamma e'tibor uchun.